Burun qismi. Yuzning o'rtasidagi kichik tuzilma. Lekin inson tanasidagi eng kuchli hislardan biriga javobgardir. Har bir nafas ma'lumot tashib keladi. Havadagi ko'rinmaydigan mayda molekulalar har nafasda burun yo'llariga kiradi. Ichkarida bu molekulalar millionlab retseptorlar bilan qoplangan maxsus hududga yetib boradi. Har bir retseptor o'ziga xos kimyoviy shaklga sozlanadi. Ular birgalikda havoni idrokka o'giradi. Bu hidlash hissi. Lekin burun hidni aniqlashdan ko'proq ish qiladi. U havoni filtrlash, chang, bakteriyalar va zarralarni o'pkalarga yetib bormasdan ushlab qolish. U har bir nafasni isitib, namlaydi. Tananing ichidagi nozik to'qimalar uchun kislorodni tayyorlaydi. Hid xotira bilan bevosita bog'liq. Signallar burundan miyaning hissiy markazlariga to'g'ridan to'g'ri ongli fikrni chetlab o'tadi. Bitta hid bir lahzada hissiyot, xotira yoki instinktni keltirib chiqarishi mumkin. Burun ta'mni ham shakllantiradi. Ta'm sifatida his qiladigan ko'p narsalar aslida hid. Til bilan birga ishlaymiz, ovqat hissini yaratamiz. Hid yo'qolsa, ta'mni his qilish qiyinlashadi. Ogohlantiruvchi signal yo'qoladi. Dunyo tinchroq bo'ladi. Burun faqat bir sensor emas. Bu filtr va himoyachi. Va xotira va hissiyotga to'g'ridan to'g'ri bog'lanish. Atrofingizdagi havoni talqin qiladi. Ko'rinmas kimyoviy moddalarni tajriba sifatida aylantiradi.